Bugun sizlar bilan Asilbek Games bo'ladi. Bugun biz Roblox'ni o'ynaymiz. Davay bolalar, ketdik, go. Birinchi o'rinda mana o'tib ketish kerak. Salom. Birinchi navbatda biz ko'rinmayapmizmi? Mana biz yo'qmiz juda. Bo'pti do'stlar, qani boshladik. Ketdi, let's go. Qancha yildan ikkita boss, but, ikkita but urushaydi ekan. Men ham urushaman balki. Mana boshladi. Voy, блядь. Birinchisi shuna bo'lib ketadi. Sakrab bosim yo'qolyapti. Блядь, do'stlar, qani let's go. Obuna laykni bosib qo'yinglar, iltimos. Video oxirigacha 1000 ta bo'lishimiz kerak, lekin biz 13 ta obunachimiz bor. Boru bolalar, obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. 350 nechtadir ham anovim bor. Bor. 354 tani laykim bor do'stlar. Iltimos, obuna layk bosib qo'yinglar. Sizlardan iltimos. Ko'tingni qashlamay o'siroq bari, блядь. Ko'ti boq. Bosdik, bosdik, bosdik. Let's go, let's go, let's go, go. Go, go, go. Go. Bo'ldi, endi o'tib ketamiz. Do'stlar, obuna laykni unutmang. Xayr, sog' bo'ling demayman. Chunki hali o'yinlarimiz bor. Bilyapsizki, katta video anchadan beri chiqarganim yo'q, shorts chiqaryapman. Shuning uchun aytyapman-da. Yo'q. Endi lapatkada, lapatka. Kavlaymiz lapatkada. Let's go. Ketdik. Do'stlar, bilasiz, mana orasida anavi bor, siniq, shunidan ham sakrab o'tish kerak. Tegib, voy, sakrolmay qoldim. Va ana yaxshi o'tib ketdim. Ko'rsharpalak bo'lmay. Bundoq o'tish kerak endi. Mana olovli sharik bor bu yoqda. Endi kutib, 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 kutib o'tish kerak. Mana Mashadan tushadi. Mashadan tushadi. Tepasida nima bor? Hozir olovli sharik keladi. Tepasida qanaqa joy bor ekan? O'tsa bo'larkan, do'stlar. Qanaqa joy bu? Nima olmos bor ekan. Voy. Do'stlar, men buni to'satdan olib qoldim. Shuning uchun obuna like bosmasangiz bo'lmaydi. Yet. Voy kallamga. Shuni olmasam bo'lmaydi. Bu yoqdan o'tib bo'lmayapti. Olish kerak shuni. Bile, bekor bitta o'yinda rasmimga, boshimga rasm tushib ketdi. Do'stlar, qo'ng'iroq qilib qoldi, keyinroq qaytaman. Xayr. Ikkinchi qism boshlanadi. Va xayr.